Meni eshiting. Banoningiz boru, kamera sekundda. Mana qaratib qo'ying, bo'ptimi? Ko'rib tursin. 1 minut bo'lganda o'zingiz ham ko'ring, biz ham ko'raylik. Mo, съёмка ham tushsin. Yo'q, ha, rost, rosmona. Ha, честно ekan, честно. Ha, rosmona. Ya, bu dollar bering, bizga so'm kerak emas. Ya aka. Ha, bo'ldi, endi iloji yo'q. Bu minut qo'ymay turib ko'rib o'g'lim. Bu sanaychi to'sin. Voy aka, 1 million ichida tegmang, tegmang, buziladi. Yana. Ya, ana qo'lida turibdi, xolos. Aka, Kerak emas. 100% yeyman. Sizlar mana shuni yeyglar. Aka, men yeyveraman. Yo'q. Aka, qo'y, bu tas olib yeyveramiz. Men aka tiqaman. Ey, eshiting. Ey, Ana qo'la. Nimasi o'zi ashunga javob qildim, ashuni oldi. Siz ham o'zingiznikini oling. Ey, Olib ketsin. ha, ashuna qiling, ha, ana. Давай, bo'linglar. Bitta paketda og'zingizda, qo'lingizda qolmasin. Bir, ikki, uch, vaqt ketdi. Boshlanglar. Tashlamang, umuman. Bo'linglar. Umuman, umuman. Vaqt ketdi mana 3 ta odam o'ynayapti, 3 kishi yeyapti. Mana vaqtini men olib turibman. Qolmasligini inobatga olamiz. 60 sekund, 12 sekund, 13 sekund bo'ldi. Ko'p qo'ya. Mana vaqtini men olib turibman. Og'zida qolmashi kerak. Vaqtini olib turibman mana 26 sekund bo'ldi, 27 sekund, 60 sekundda-da. Chiqing, chiqing, uyga yutib oling uni, chaynamang. Paket qo'ying, to'kmang, ehtiyot qilib yeng, xo'p? Ha. Tiqib olinglar, tiqib olinglar. Sizlarni ham olyapman mana. Qo'ying, ichingiz ketdi-yu. Endi 40 bo'ldi. 42 bo'ldi. 44 bo'ldi. 46 bo'ldi. Ey, 20 sekund qoldi. Успеть qilmay qolasizlar hozir. Qo'linglarda, og'zinglarda qolib ketsa. 53 bo'ldi. 7. Vaqt xudoga shukur. Ana. Tillarim joyingda. Men aytdim, aka, yorolmaysizlar dedim. Qiyin dedim. Qo'rqding.